Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sahifamizga xush kelibsiz. Demak, bugun funksiyalar haqidagi darslarimizni davom etamiz. Navbatdagi mavzuyimiz bugun o'zgaruvchan funksiyalar yaratish haqida bo'ladi. Bu nima degani? Keling, avvalo biz shu paytgacha yaratgan funksiyalarimizdan biriga misol ko'ramiz. Mana bu avvalgi darsimizda yaratgan auto-info degan funksiyamiz esingizda bo'lsa, mana funksiyani yaratyapmiz va funksiyamiz, mana ko'rib turibsiz, mana bu argumentlarni qabul qilib olyapti. Demak, bu funksiyamiz nechta? 1, 2, 3, 4, 5 ta majburiy argument va bitta ixtiyoriy argument qabul qilar ekan. Mana bu oxirgi argumentni foydalanuvchi istasa kiritishi mumkin, istamasa kiritmaydi. Demak, bu funksiyamizga biz keyingi safar murojaat qilganimizda mana bunday qilib, demak, kamida 1, 2, 3, 4, 5 ta parametr uzatishimiz kerak bo'ladi. Ko'pi bilan esa 6 ta. Mana biz hozir mana shu funksiyani bajaradigan bo'lsak, mana e'tibor bering. Biz hozir mana auto1 degan o'zgaruvchi yaratdik. Bu o'zgaruvchiga esa mana bu auto-info degan funksiyadan qaytgan lug'atni yaratdik. Demak, bu funksiyamizga hozir biz mana bu yerda chaqirganimizda 5 ta qiymat berdik. Shunday qilib, mana agar auto1 ni chiqaradigan bo'lsak, ko'rib turibsiz, buning ichida 6 ta parametr bor, lekin oxirgisi non, ya'ni o'sha foydalanuvchi qiymat bermagani uchun bu yerga o'sha standart qiymat kelib tushdi. Xuddi shu kabi mana bu yerda auto2 ga esa biz chaqirganimizda endi 6 ta parametr beryapmiz. Demak, bu funksiyada biz o'sha argumentlarning soni chegaralangan. Biz yoki 5 ta yoki 6 ta o'sha argument berishimiz mumkin, xolos, parametr berishimiz mumkin, xolos. Yoki bo'lmasa mana bu boshqa funksiya, esingizda bo'lsa, oraliq degan funksiya. Bu yerda ikkitagina qiymat, ikkalasi ham majburiy, ya'ni bitta minimum, ikkinchisi esa maksimum qiymatlarni berishimiz mumkin. Bundan ko'p qiymatlarni bu funksiyamiz qabul qilmaydi. Agar mana shu yerda men, keling, misol uchun avvalgi funksiyamizga qaytaylik. Mana bu yerda agar men mana bu auto-info degan funksiyani, keling, boshqatdan yozmasdan mana buni o'ziga o'zgartirish kiritamiz. Deylik, mana bunday qilib chaqiradigan bo'lsa, bu funksiyamiz mana bu yerda darrov xato beradi. Xatolik nima deyapti? O'sha bitta argument, ya'ni yili degan argument kiritilmadi degan xatolik beryapti. Yoki bo'lmasa biz mana bu yerda bitta qo'shimcha argument beradigan bo'lsak, misol uchun men yana bitta argument bermoqchiman. Qo'shimcha sifatida misol uchun bunday qilib true deb turib barobar masalan sedan demoqchiman. Agar bunday qilib chaqiradigan bo'lsam, bu ham xatolik beradi. Ya'ni aytayaptiki, bu bunaqangi argumentni bu funksiya qabul qilmaydi deyapti. Xo'p. Bugun keling biz shunday funksiya yarataylikki, bu yangi funksiyamiz istalgancha argument qabul qilsin. Ya'ni foydalanuvchi bu funksiyaga xohlagancha qiymatlar kiritsin. Ya'ni mana shunday erkinlik beramiz. Buning uchun biz ana endi bugun yangi narsa, mana bu ko'rib turibsiz, yangi funksiyani yangi yaratish usulini o'rganamiz. Bu odatda mana bunday argument usuli deb ataladi. Mana yulduzcha args deyiladi. Agar ingliz tilida qidiradigan bo'lsangiz, Pythonda demak yulduzcha args usuli deb qidirsangiz ham bo'ladi. Demak, bu usulda biz nima qilyapmiz? Mana bu argumentni oldidan yulduzcha qo'yapmiz. Bu nima degani? Endi biz yulduzcha qo'yganimizdan keyin mana bu yangi funksiyamiz, demak summa degan funksiyamiz istalgancha argument qabul qilishi mumkin. Ya'ni foydalanuvchi bu funksiyaga endi kiritadigan argumentlarning soni chegaralanmagan. Xohlasa bitta qiymat kiritadi, xohlasa ikkita, xohlasa 100 ta kiritadi va hokazo. Xohlasa umuman qiymat kiritmasligi ham mumkin. Keling endi mana shu funksiyamiz bilan tanishaylik. Demak, bu funksiyamiz summa deb ataladi va kiritilgan sonlarning yig'indisini hisoblaydi. Demak, bu funksiyamiz avval aytganimizdek, mana bu yerda yulduz qo'yganimiz uchun istalgancha qiymatlar qabul qiladi. Funksiyani ichini tushuntirib o'tirmayman. Demak, biz bu yerda nima qilyapmiz? Mana shu sonlar degan foydalanuvchi kiritilgan qiymatlarni har birini yig'indisini hisoblayapmiz. Demak, mana oxirida yig'indini qaytaradi bu summamiz. Endi e'tibor bering, mana bu yerda biz mana shu funksiyani bir nechta qiymatlar bilan chaqiryapmiz. Mana birinchisida summa deyapmizda ikkita qiymat berdik. 1, 2. Ya'ni 1 ga 2 ni qo'shadi. Ikkinchisida 1 dan 5 gacha bo'lgan sonlarni yig'indisini hisoblayapmiz. Oxirgisida esa 4 dan 7 gacha bo'lgan sonlarni yig'indisini hisoblamoqchimiz. Funksiyani bajaramiz. Bajaraylik, ko'rib turibsiz. Misol uchun mana bu birinchisi 3 qaytardi, ya'ni 1 ga 2 ni qo'shsa 3. Ikkinchisi 15 qaytardi. Mana bu demak 1 dan 5 gacha bo'lgan sonlar yig'indisi. Keyingisi esa 22 qaytardi. Demak 4 dan 7 gacha bo'lgan sonlarning yig'indisi 22 ga teng ekan. Mana endi biz demak o'sha istalgancha o'sha parametr qabul qiluvchi funksiyani yaratib qo'ydik. Mana bunday qilib biz
xohlasak, misol uchun 5 ta yoki xohlasak 6 ta qiymat berishimiz mumkin yoki bo'lmasa umuman bir dona qiymat ham berib qo'yishimiz mumkin. Misol uchun 1 deb berib qo'ysak, mana summa 1 ga teng bo'ldi yoki 100 deb berib qo'ysak, 100 ga teng bo'ldi yoki umuman qiymat bermasdan ham chaqirishimiz mumkin. Mana bunday holatda o'sha summa 0 deb chiqarib beryapti. Xo'p, endi bu funksiya o'zi qanday ishlaydi? Mana foydalanuvchi istalgancha son kiritib yotibdi. Mana bu yerda 2 ta kiritdi, mana bu yerda 5 ta son kiritdi, mana bu yerda 4 ta son kiritdi. Bu sonlar mana bu funksiyaning ichida sonlar degan ro'yxatni ichiga joylanadi. Ya'ni foydalanuvchi istalgancha sonlarni bularni kiritganda ro'yxat sifatida kiritgani yo'q. Alohida qiymatlar qilib kirityapti, ya'ni 1, 2 deb alohida kiritdi. Lekin mana shu qiymatlar funksiyaning ichida bitta ro'yxatning ichiga joylanadi. Bu ro'yxat o'zgarmas ro'yxat, ya'ni tuple. Esingizda bo'lsa, bu haqida gaplashgan edik. Avvalgi darslarimizda tuple deb ataladi, ya'ni o'zgarmas ro'yxat. Mana shu o'zgarmas ro'yxatning ichiga mana shu sonlar joylanadi. Shuning uchun ham for sikli yordamida biz mana shu sonlarni ichida o'sha sikl qilib aylanib yig'indini hisoblashimiz mumkin. Endi aslida bu juda ham yozilishi jihatdan unchalik bir yaxshi funksiya bo'lgani yo'q, lekin biz misol sifatida ko'rsatdik xolos. Aslida deylik, misol uchun mana bunday qilib yozishimiz ham mumkin edi biz. Return deb turib sum, ya'ni bu sonlar degani bu ro'yxat bo'lgandan keyin biz mana bu Pythondagi tayyor sum degan funksiyadan ham foydalanishimiz mumkin edi. Pythondagi sum degan funksiya bitta o'sha ro'yxatni qabul qilib olib, ro'yxatning ichidagi elementlarni yig'indisini qaytaradi. Bunda ham misol uchun o'sha bizning funksiyamiz birda ishlayveradi, ya'ni bu yerda e'tibor bering, mana bu yerda 2, bu yerda 1 2 3 4 5, misol uchun 15 ga teng bo'ldi, keyin 22, 4 dan o'sha 7 gacha bo'lgan sonlarning yig'indisi 22 ga teng bo'ldi va hokazo. Demak, mana shunday qilib ham ishlashimiz mumkin ekan. Endi deylik bizning funksiyamizda o'sha kiritganda majburiy argumentlar ham bo'lishi mumkin va mana bunday demak istalgancha qiymat qabul qiluvchi argumentlar ham bo'lishi mumkin. Ana shunday holatlarda biz bu argumentlarni mana funksiya yaratganimizda o'sha qavsning ichida eng oxirida yozishimiz kerak. Demak, mana bunday o'zgaruvchan argumentni qavsning ichida oxirida yozyapmiz. E'tibor bering, endi bu funksiyamiz avvalo x, y degan ikkita majburiy argument qabul qilib olyapti. Ana undan keyin esa mana bu sonlar degan 3-argument bu endi istalgancha qiymat qabul qilishi mumkin. Shuning uchun ham funksiyamizga endi o'zgartirish kiritdik. Mana bu yerda qarang, biz avval x plus y deyapmiz, ana undan keyin mana bu qo'shimcha kiritilgan sonlarning summasini hisoblayapmiz. Mana endi e'tibor bering, bu funksiyamiz hozir nima bo'ldi? Kamida 2 ta argument qabul qiladi. Biz bu funksiyaga murojaat qilganimizda, mana avvalgidek murojaat qilsak, mana bu birinchi qiymatlar chiqib keldi. 1 ga 2 ni qo'ysak 3, mana bu 15, mana bu 22 bo'lib, mana pastda chiqib keldi. Lekin endi mana bu oxirgi qatorga e'tibor bering. Agar men mana shu oxirgi qatorni endi men funksiyaga faqatgina bitta argument bilan chaqiradigan bo'lsam, bitta qiymat bersam, mana endi bu xatolik beryapti. Aytayaptiki, xatomiz demak mana bu y degan argument kiritilmadi deyapti. Chunki biz bu yerda hozir bitta qiymatimiz x ga ketdi, lekin y ning qiymatini kiritmadik deyapti. Shuning uchun agar mana shunday yozadigan bo'lsak, kamida 2 ta qiymat berishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, keling endi ikkinchi usul bilan tanishaylik. Bu ikkinchi usul mana bu yerda ko'rib turibsiz, ikkita yulduzchalik kwargs deb yozilgan. Bu yerda mana bu kw keywords. Ya'ni keywords degani ingliz tilida o'sha kalit so'zli argumentlar deyiladi. Buni avvalgidan farqi, endi biz bu funksiyaga qiymat uzatganimizda biz xuddi lug'atga o'xshab kalit so'z va qiymat ko'rinishida uzatishimiz kerak bo'ladi. Mana bu funksiyaga e'tibor bering, biz auto info degan funksiya yaratyapmiz. Bu funksiyamiz sizga avvalgi darslarimizdan tanish bo'lishi kerak. Esingizda bo'lsa, mana bu yerda ham biz auto info degan funksiya yaratganimizda biz mana kompaniya, model, rang, korobka, yil, narx degan bir nechta argumentlarni talab qilgan edik. Endi bu funksiyamizning farqi nima bo'ldi? Bu yerda mana bu ikkita birinchi qiymat, demak kompaniya va model majburiy bo'ldi. Ana undan keyin esa biz foydalanuvchiga qo'shimcha istalgancha ma'lumot kiritishga mana shunday imkoniyat beryapmiz. Endi bu funksiyamiz mana bu kompaniya va modeldan tashqari istalgancha o'sha qiymatlar qabul qilishi mumkin. Faqat farqi, endi bu qiymatlar funksiyaga uzatilganda kalit so'z va qiymat ko'rinishida berilishi kerak. Mana bu yerda e'tibor bering, endi biz bu funksiyani chaqirganimizda mana birinchi ikkita qiymat bular majburiy, ya'ni kompaniya va model bu yerda GM va Malibu turibdi. Lekin keyingi qiymatlar mana rang barobar qora dedik. Yil barobar 2018 dedik. Mana bu qiymatlar endi ko'rib turibsiz, demak kalit so'z plus qiymat. Kalit so'z plus qiymat ko'rinishida berilyapti. Demak, mana shunday ko'rinishda berilishi kerak bo'ladi.
Demak, endi bu funksiyamiz ishlashiga e'tibor bering, qanday ishlaydi. Keling, mana shu funksiyani hozir pastda avval bir bajaraylik. Mana bajaramiz. Xo'p. Mana avto 1 ni chiqaraylik. Avto 1 desak, mana avto 1 ning ichida demak nima qiymatlar joylashdi? Biz birinchi avto infoni chaqirganimizda, mana avto 1 da nima qildik? Mashinani o'sha kompaniyasi GM, modeli Malibu dedik, keyin rangi va yilini berdik. Lekin funksiyani ichini keyin mana bu qaytgan qiymatni o'zgaruvchini qarasak, avval rangi, yili turibdi, ana undan keyin kompaniya va model turibdi. Xo'sh, bu funksiya qanday qilib ishlaydi? Funksiyani ishlashini ham tushunib olaylik. Biz funksiyaga mana bunday qilib qo'shimcha qiymatlar uzatganimizda, demak bu qo'shimcha qiymatlar, demak majburiy qiymatlar emas bular endi. Kompaniya va modeldan tashqari qo'shimcha qiymatlar funksiyani ichida avvalo funksiyamiz mana shu qo'shimcha qiymatlardan lug'at yaratib oladi. Bu lug'atning nomi ma'lumotlar bo'ladi. Biz mana bu yerda qanday nom bergan bo'lsak, ikkita yulduzchadan keyin mana shu nomli lug'at paydo bo'ladi funksiyamizning ichida. Mana bu lug'atning ichiga o'z-o'zidan birinchi bo'lib mana bu qo'shimcha qiymatlar tushadi. Ana undan keyin biz funksiyani ichida yana ma'lumotlar degan lug'atga kompaniya va o'sha lug'atga model degan qiymatlarni ham qo'shyapmiz. Shuning uchun agar e'tibor bersangiz, kompaniya va model lug'atning oxiriga tushib qoldi. Xo'p, ana undan keyin biz o'sha return qilib mana shu lug'atni yana qaytadan foydalanuvchiga qaytaryapmiz va bu yerda o'sha avto 1 degan qiymatga mana shu lug'atni joyladik. Ana e'tibor bersangiz, mana lug'atimiz chiqib turibdi. Biz bu yerda rangi va yilni kiritgan edik. Mana rangi, mana yili va hokazo. Undan keyin kompaniya va model turibdi. Agar avto 2 ni chiqaradigan bo'lsak, bu yerda avto 2 degan o'zgaruvchiga e'tibor bering. Biz bu yerda o'sha kompaniya Kia dedik, model K5 dedik. Ana undan keyin qo'shimcha ma'lumot sifatida rangi, narxi va yilini ham berdik. Endi bu yerda biz qo'shimcha yana 3 ta o'sha qiymatlar, parametrlar berdik. Mana endi avto 2 ni bu yerga konsolga chiqaradigan bo'lsak, mana e'tibor bering. Birinchi o'sha qo'shimcha parametrlar turibdi. Rang, narx, yil turibdi. Ana undan keyin oxirida kompaniya va model turibdi. Mana shunday qilib biz bu yerda hozir istalgancha qiymat berishimiz mumkin. Misol uchun bundan keyin deylik, korobka deyishimiz mumkin. Masalan, korobka barobar avtomat deylik. Mana korobka avtomat deyishimiz mumkin. Agar buni ham bajaradigan bo'lsak, mana pastda endi avto 2 ni chiqaramiz. Avto 2 mana e'tibor bering. Demak, rangi, narxi, yili, korobka, undan keyin kompaniya va model tushdi. Demak, mana shunday qilib biz endi kalit so'zlik argumentlarni ham bir nechtasini o'sha funksiyaga uzatishimiz mumkin va ikkita yulduzcha qo'yganimiz uchun mana bunday argumentlarning soni endi chegaralanmagan, istalgancha argument uzatishimiz mumkin. Demak, bugun ko'rmoqchi bo'lganimiz shulardan iborat edi. Albatta bizni o'sha python.sariq dev sahifamizga o'ting. Demak, bizning sahifamizda men har galgidek bir nechta mashqlar qoldiraman. Mashqlarni albatta bajaring. Hozircha esa shu yerda darsimizga yakun yasaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.